mohiyati bu yurt boyligidir. Shu bois yosh mustaqil davlatimizda malakali, zukko, bilimli kadrlar tayyorlashga har qachongidan ham katta e'tibor qaratilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining shu yil 19 aprel kunidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzurida Davlat va jamiyat qurilish akademiyasini tashkil etish to'g'risidagi farmon qabul qilinganligi ham uning yorqin dalilidir. Bugun poytaxtimiz Toshkentda ana shu akademiyaning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz mustaqilligi, bozor iqtisodiyoti sharoitida ishlash, uning siyosiy va iqtisodiy jihatidan yanada yuksaltirish, malakali kadrlar tayyorlashga, zamon talablariga javob bera oladigan rahbar kadrlar yetishtirib chiqarishni talab etmoqdaki, mazkur akademiya aynan ana shu maqsadga javob beradi. Bugun mazkur ilm maskanining ochilish marosimida Respublikamiz prezidenti Islom Karimov qatnashdi. Shuningdek, tantanali yig'ilishda Respublika Oliy Majlisi raisi Erkin Xalilov, bosh vazir Abdulhoshim Mutalov, bosh vazir o'rinbosarlari, prezidentimizning davlat maslahatchilari, respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan xorijiy mamlakatlar vakolatxonalarining vakillari, Yevropada xavfsizlik va hamkorlikni ta'minlash tashkiloti vakillari hamda akademiyaning ko'plab tinglovchilari ishtirok etdilar. Yig'ilishni Respublika prezidenti davlat maslahatchisi, akademiyaning rektori Alisher Aziz Xo'jayev ochdi. Shundan so'ng O'zbekiston davlat madhiyasi yangradi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimov nutq so'zladi. Aziz birodarlar, qadrli mehmonlar, sizlarni avvalo mamlakatimiz tarixi va taqdiri uchun muhim ahamiyatga molik bo'lgan voqea Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasi ochilishi munosabati bilan chin qalbimdan tabriklashga ijozat bergaysizlar. Mamlakatimiz rahbari tinglovchilarning ana shu sharoitlari bilan yaqindan tanishdi. Ular bilan muloqotda bo'ldi va suhbatlashar ekan Islom Karimov ularning zimmasiga katta mas'uliyat yuklanganligini va u o'z navbatida katta sharaf ekanligini qayd etib, ularning bu o'qishlariga muvaffaqiyatlar tiladi. Bugun o'z faoliyatini boshlagan Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasi poydevori mustahkam davlatimizning kelajagi uchun xizmat qilishi shubhasizdir.